donishmand xalqimiz hamisha ayollarning rozlab yashagan xotin-qizlarga yuksak ehtirom ko'rsatib yashash el yurtimizga xos azali qadriyatga aylangan. Buni muqaddas Qur'oni Karimning eng katta suralaridan biri Nisa, ya'ni ayollar deb atalishi ham tasdiqlaydi. Alloh taolo ushbu surada insonlarning ayollarga adolatli munosabatda bo'lishga da'vat etadi. Muqaddas hadisi shariflardan ham xotin-qizlarga doimo yaxshilik qilish buyurilgan. Buni ham hech qachon unutmashimiz kerak.